Ya, assalomu alaykum, akalar, azizlar. Men hozir центр li santexniklar izlab kelgandim. Ozgina ish bor edi, kelsam, bular hozir kachka qoq boshqa ishga o'tib ketdi. Ha, kachka qoqishga o'tib ketibdi. O'zimga qolib ketdi, uka. A, neftga ulashyapti ekan ular, neft chiqaramiz deyapti ekan. Mana bular. Nima pul neft ekan. Mana shu yerdan tovib oldimda. Neftga o'tib ketdi, o'zim to'layapman. Центр li santexniklar. Bu Nima oltin chiqaryapsizlar endi, aka? Oltin to'layapmiz, uka. Oltin. Oltin ko'li, oltin chiquvdi, bu to'xtadi. Ha. Aka, sizga neft dedim, men o'zim mana nima qilyapman endi? O'zingiz qoqib yuboryapsiz. O'zim qoqyapman. Ha, yaxshi, unaqa xizmatlar ham bor ekanda. Ha, uka, neft kovlashlar, uka, 8 dunyoni metrdan bag'dan oltin kirib, bag'dan chiqarish. chiqib ketishlarni hammasini aytaverasizlar. Suv, gaz, tok. Dunyoni qaytadan chiqib yuborishingiz mumkin. Shu nimadan, Kaliforniyadan kirib, bag'dan o'zimizga yaqinroq Xitoydan ham chiqaveraman, uka. Shu teshorib shu Orol dengizini ham sizlar quritdilarmi deyapman, deymanda shu. Endi Suv o'sha ketib yerga qolyapti. suv olib boramiz, uka. Ega ham qoqib berasizlar ekanda. Ega ham qoqib beramiz, uka. Bo'ldi. O'rtasida kattaroq odam Bo'ldi. bo'ladi egachi. Endi bu necha metrlik endi bu, aka? Hozir 10 metrlik qoqyapmiz, uka. Keyin yana qanaqa nimalar ham bor endi? 60 metr aytyapmanu, uka. Kaliforniya, Angliya, Fransiya ketaveradi, ammo Jidaridan boshlanadi, uka. Mana, Bo'ldi. boshlanadi, ag'acha ketaveradi, uka. Xaritani bilsa bo'ldi, nari uyga egasi. Bo'ldi. Mana shu yerdan degan joyga, shu Germaniyaga без viza ham haydab beraveramiz, uka. Biz teshikdan o'tib olaveradi. Ya, yo'q. Teshikka sig'sa bo'ldi. Ha, teshikka sig'sa bo'ldi. Tinch okeanidan tez chiqaverasizlar, shunaqa tortib beraverasizlar ekanda, demak. Bo'ldi, gap yo'q. Telefon boqaveradi basseyni bo'lsa. Akalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar: 97 94 551 51 56. 93lik. 93lik. 895. 895. 77. 07 77. Udar. Telefon qilaverasizlar. Yangiqo'rg'on bo'yida, Qo'qon, Farg'ona bo'yicha xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.